Без konditsioner bo'ladimi? Konditsioner. Konditsioneri bor. Konditsionerlari bor ekan. Краска lari, akalar, краска si mana shu yerda bor deyishyapti. Ustadan olib kelib tekshirtirib olaveradi deyishyapti. To'rtta baloni yangi ekan. Oq rangdagi Nexia. Ichlarini ham ko'rsataman. Orqalarini ham ko'rsatib ko'rasiz. Краска si bitta kapot ekan, qolgan joyi toza. To'rtta baloni yangi holatda, kam yurganida. Sizlar propanda qozonlari ham butun turibdi. Tuvarka bo'lgan, ulangan joylari yo'q. Xudo xohlasa, dehqonchilik. Yonlardan ko'rishdan, tashqaridan dilni qiladigan joylari yo'q. Oldi orqalari butun. Yana bir ko'rsatib boraman. Evakor poliylar solib qo'yishgan, chexollar bo'lgan, barlari bor. Qancha yurgan edi? 159, 160. 160 ming yurgan. Xo'p, narxi nechi pul deydi? 3800 ozgina tushib ketdi. 3800 dan sunnatiga kami bor deyishyapti. Telefon nomerlari 91. 91 689 689 64 64 63. 63. Bag'dod. Mashinamiz Bag'dodning mashinasi. Dokumentida muammo yo'q, generalniy beriladi. Xo'p, batafsil ma'lumot telefon orqali telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Video yoqqan bo'lsa, hozir bitta like tugmachasini bosib qo'yasiz.